İslom Karimov. O'zbek xalqining ulug' farzandi, mustaqil O'zbekiston davlat asoschisi. Mamlakatni 1989-yildan 2016-yilga qadar boshqargan davlat arbobi, kuchli siyosatchi, millat yetakchisi. İslom Karimov 1991-yil 31-avgustda O'zbekiston mustaqilligini e'lon qilgan. 1991-yil 29-dekabr muqobillik asosida o'tkazilgan umumxalq saylovida O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib saylangan. U xalq dardiga quloq tutdi, tinchlik va osoyishtalikni ta'minladi. Ko'p millionli xalqni vatan taraqqiyot yo'lida birlashtirib, islohotlarga safarbar etdi. Birinchi prezident Islom Karimov 2016-yil 2-sentyabr kuni og'ir xastalikdan so'ng 78 yoshda vafot etdi. Islom Karimovning taniqli asarlaridan biri Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarini bugun havolangizga taqdim etamiz. Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov qalamiga mansub hujjatli adabiy asar. Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asari 2008-yilda Ma'naviyat nashriyoti tomonidan 176 sahifadan qattiq muqova bilan chop etilgan. Asar muqaddima va 4 bobdan iborat. Kitob Qoraqalpoq, Tojik, Turkman, Qirg'iz va Qozoq tillariga tarjima qilinib chop etilgan. Islom Karimovning prezidentlik davri mobaynida bu kitob jahon miqyosida, xususan musulmon olamida ham qiziqish uyg'otdi va Kuvayt davlatida arab tiliga, Turkiya Respublikasida turk tiliga tarjima qilindi. Misr Arab Respublikasi, Saudiya Arabistoni podshohligi, Kuvayt, Birlashgan Arab Amirliklari, Bahriyan kabi mamlakatlarda kitobning taqdimot marosimlari o'tkazildi. Asarda yoritilgan masalalar haqiqatdan ham dolzarb ahamiyat kasb etayotgani iddaosi bilan davlat va nodavlat tashkilotlar, ta'lim muassasalari va fuqarolar uchun qayta nashr etildi. Birinchi bobda ma'naviyat insonning ulg'ayish va kuch-qudrat manbaidir deb nomlanadi. Ma'naviyatni shakllantirishdagi asosiy mezonlar ma'naviy va moddiy hayot uyg'unligi haqida tushunchalar berilgan. İkinci bob mustaqillik, ma'naviy tiklanish va yuksalish deb nomlanadi. Bunda milliy g'oya va ma'naviy hayot, ma'naviyat va jamiyatning yangilanishi, islohotlar va ularning ma'naviy mezoni belgilangan. Uchinchi bob ma'naviyatga tahdid, o'zligimizga va kelajagimizga tahdid deb nomlangan. Bu bobda globallashuv jarayonlari va ma'naviy tahdidlar, fikrga qarshi fikr, g'oyaga qarshi g'oyalar belgilangan. 4-chi bob vatanimiz taraqqiyotining mustahkam poydevori, inson qalbiga yo'l, eng buyuk jasorat va xotimadan iborat. Islom Karimov hukmronligi davrida ushbu asar propaganda vositasiga aylantirildi. Har bir ta'lim dargohlarida, turli tashkilotlarda va davlatning barcha boshqaruv organlarida bo'lishi to'liq ta'minlandi. Asar asosida darsliklar yaratilib, ayniqsa maktab o'quvchilariga kuchli singdirildi. Butun respublika bo'ylab prezident asarlari bilimdoni tanlovi o'tkazildi.